Salom, qadrli tomoshabinlarim. Bugun men siz bilan juda ham muhim, dolzarb va afsuski ko'pchiligimizni tashvishga solayotgan bir mavzu haqida gaplashmoqchiman. Hozirda jamoatchilik orasida 6 yoshdan oshganlarni davolashmayapti ekanmi? Yoshi kattalarga tibbiy xizmat ko'rsatishda qandaydir maxfiy buyruq chiqibdi degan gaplar, shov-shuvlar va hatto g'azabli shikoyatlar tarqalmoqda. Bu mavzu har birimizga tegishli. Chunki bugun yosh bo'lsak, ertaga biz ham yoshimiz ulug' kishilar qatoriga kiramiz. Shuning uchun bu ma'lumot siz uchun hayotiy ahamiyatga ega. Men hozir sizga shu masalada aniq va ishonchli ma'lumotlarni beraman. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring va hoziroq kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. Bu video qanchalik ko'p tarqalsa, shunchalik ko'p odam haqiqatni bilib oladi va o'z huquqlarini himoya qila oladi. Muammoning mohiyati ilgari qanday edi va hozir nima o'zgardi? Keling, avvalo esimizga olsak, avvallar bizning tibbiyot tizimimiz qanday ishlagan aslida. Har qanday yoshdagi fuqaroga uning yoshidan, jinsi ijtimoiy mavqedan qat'iy nazar bepul va sifatli tibbiy yordam ko'rsatish prinsipi amalda edi. Har qanday shifoxona eshigi siz uchun ochiq edi. Agar sizda davolanishga muhtojlik bo'lsa, poliklinikadan tortib viloyat shifoxonalarigacha zarurat tug'ilganda mutaxassis shifokorlar ko'rigi va maslahati, diagnostika, zarur holatlarda esa operatsiyalar va reabilitatsiya xizmatlari barcha uchun, xususan yoshi katta insonlar uchun ham mavjud edi. Aslida yoshi katta fuqarolarimizga alohida e'tibor berilib, ularga qator imtiyozlar va qulayliklar yaratilgan edi. Masalan, navbatsiz qabul qilish, ba'zi dori-darmonlarning imtiyoz asosida olish imkoniyatlari kabi holatlar barcha uchun odatiy hol edi. Xo'sh, unda nima o'zgardi? Nima uchun bunday shov-shuvlar paydo bo'ldi? So'nggi yillarda tibbiyot tizimida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu islohotlarning asosiy maqsadi tibbiy xizmat sifatini oshirish, resurslardan samarali foydalanish va moliyalashtirish tizimini optimallashtirish. Biroq har qanday yirik islohot jarayonida ba'zi noaniqliklar, tushunmovchiliklar va noto'g'ri talqinlar yuzaga kelishi mumkin. Ayniqsa, tibbiy xizmatlar ko'rsatish tartibi va moliyalashtirish mexanizmlaridagi o'zgarishlar ba'zi hollarda fuqarolar, xususan yoshi kattalar orasida xavotir uyg'otmoqda. Maxfiy buyruq degan gap so'zlar ham ko'pincha aynan mana shu yangi qoidalar, normativ hujjatlar yoki shifoxonalarning ichki tartib qoidalarini noto'g'ri tushunish yoki ularni xalqqa yetarli darajada tushuntira olmaslik natijasida paydo bo'ladi. Ba'zi holatlarda shifokorlar yoki tibbiyot muassasasi xodimlari o'zlarining shaxsiy moliyaviy yoki resurs cheklovlari bilan bog'liq muammolarni bahona qilib, bemorga xizmat ko'rsatishdan bosh tortishi yoki uni turtkilashi ham mumkin. Natijada bu vaziyatlar fuqarolarimizning haqli noroziliklariga sabab bo'lmoqda va 6 yoshdan keyin davolashmaydi degan noto'g'ri tushunchalarni shakllantirmoqda. Haqiqat shuki, yoshi qarab davolashdan bosh tortishni talab qiluvchi hech qanday rasmiy buyruq mavjud emas va bo'lishi ham mumkin emas. Chunki bu inson huquqlariga zid. Ammo muammolar mavjud va ularni tushunishimiz kerak. Birinchi asosiy qism. Siz bilishingiz kerak bo'lganlar, kimlar xavotir olishi kerak va kimlar xavotir olmasligi kerak. Keling, avvalo bu mavzuga aniqlik kiritaylik. Kimlar xavotir olishi kerak? 1. O'z huquqlarini bilmaydiganlar va ularni himoya qila olmaydiganlar. Eng katta xavf guruhi aynan shular. Agar siz davlat tomonidan kafolatlangan tibbiy xizmatlar ro'yxatini bilmasangiz, shifokor qachon sizga nimanidir rad etishga haqli ekanligini anglamasangiz, sizni osongina chalg'itishlari yoki haqqoniy bo'lmagan rad javobini berishlari mumkin. Masalan, avvali 7 yoshli toshkentlik Nafisa xola bir necha yildan buyon bel og'rig'idan aziyat chekardi. Unga jarrohlik amaliyoti kerakligi aytilgan edi. Yaqinda poliklinikaga borganida yangi shifokor unga yoshingiz operatsiya qilishga to'g'ri kelmaydi, faqat dori ichib yuring deb aytgan. Nafisa xola o'z huquqlaridan bexabar bo'lgani uchun shu javobga ko'ndi va uyga qaytdi. Aslida Nafisa xolaning yoshi operatsiya qilishga to'siq bo'lmasligi mumkin edi, agar uning umumiy salomatligi ruxsat bersa. Bu yerda muammo shundaki, shifokor operatsiyaning xavfini yoki shifoxonaning resurs cheklovlarini to'g'ri tushuntirmagan yoki shunchaki rad javobini bergan. Natijada Nafisa xola o'zining haqli davolanishidan mahrum bo'lishi mumkin. 2. Kerakli hujjatlarga ega bo'lmaganlar yoki ularni tartibsiz olib boradiganlar. Har qanday davolanish jarayonida tibbiy hujjatlar juda muhim. Agar sizning tibbiy kartangiz to'liq bo'lmasa, ilgari qanday davolanganingiz haqida ma'lumotlar yo'q bo'lsa,
Bu shifokor uchun sizning holatingizni to'g'ri baholashni qiyinlashtiradi va davolanishni rad etishga yoki uni cheklashga bahona bo'lishi mumkin. Masalan, 72 yoshli Qosim aka qishloqda yashaydi. Uning so'nggi 10 yildagi kasalliklari va davolanishlari haqida yagona hujjat uning o'zi eslab qolganlar edi. Chunki poliklinikadagi kartasi yo'qolgan edi. Uning buyrak kasalligi og'irlashgan edi. Shifoxonaga borganida shifokorlar uning avvalgi davolanishlari, qabul qilgan dori-darmonlari haqida hech qanday ma'lumot topa olishmadi. Bu esa to'g'ri tashxis qo'yish va davolash strategiyasini tanlashda jiddiy qiyinchiliklar tug'dirdi. Natijada Qosim aka boshqa bemorlarga nisbatan ko'proq tekshiruvlardan o'tishga majbur bo'ldi va davolanish muddati uzaydi. Ba'zi bir usullar esa ma'lumot yetarli emas deya rad etildi. O'tu moliyaviy imkoniyatlar cheklangan, ammo ma'lum imtiyozlarga ega bo'lganlar, ammo ularni bilmaganlar, davlat tomonidan yoshi katta fuqarolar uchun, xususan nafaqaxo'rlar, nogironlar, urush faxriylari va boshqa ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlar uchun qator imtiyozlar belgilangan. Agar siz bu imtiyozlardan bexabar bo'lsangiz, ulardan foydalana olmaysiz va tibbiy xizmatlardan samarali foydalana olmaysiz. Masalan, 65 yoshli Mavluda xola uzoq yillardan beri qandli diabet kasalligi bilan yashaydi. Unga dori-darmonlar har oyda kerak bo'ladi. Lekin u nafaqat o'ziga tegishli bo'lgan imtiyozli dori-darmon ro'yxatini, balki ularni qanday tartibda olish mumkinligini ham bilmasdi. Natijada u har oyda o'z nafaqasining katta qismini dori-darmonlarga sarflardi, holbuki u bepul yoki imtiyozli tarzda olishi mumkin edi. Bu uning moliyaviy ahvolini yomonlashtiribgina qolmay, dori-darmonni o'z vaqtida ololmasligi tufayli salomatligiga ham salbiy ta'sir ko'rsatdi. Kimlar xavotir olmasligi kerak bir? O'z huquqlarini yaxshi biladigan va ularni himoya qila oladiganlar, agar siz qonunlarni, tibbiy xizmat ko'rsatish tartibini bilsangiz, sizni aldash yoki asossiz rad javobini berish deyarli imkonsiz. Bunday insonlar o'zlariga kerakli yordamni topib oladilar. Masalan, 32 yoshli sobiq huquqshunos Abdug'an aka garchi yoshi o'rtadan oshgan bo'lsa-da, sog'ligiga jiddiy e'tibor beradi. U tibbiyot sohasidagi yangiliklar, hukumat qarorlari va fuqarolarning huquqlarini doimiy ravishda kuzatib boradi. Bir kuni u ko'z operatsiyasiga muhtoj bo'lib qoldi. Poliklinikada shifokorlarning biri kuting, navbat ko'p, yoshlar avvalroq deganida. Abdug'ani aka vaziyatni to'g'ri tushuntirib, o'zining qonuniy huquqlarini eslatdi. U nafaqat o'z huquqlarini bilishini, balki ularni himoya qilishga tayyorligini ko'rsatdi. Natijada unga tez orada operatsiya sanasi belgilandi va muvaffaqiyatli o'tkazildi. Ikki tibbiy hujjatlarni tartibli olib boradiganlar va profilaktik ko'riklardan muntazam o'tadiganlar, doimiy ravishda tibbiy ko'rikdan o'tish, kasalliklarni dastlabki bosqichlarda aniqlash va o'z vaqtida davolash orqali jiddiy asoratlarning oldini olish mumkin. Hujjatlaringiz tartibli bo'lsa, har qanday shifokor sizning sog'lig'ingiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'ladi. Masalan, 70 yoshli Gulchehra aya har yili profilaktik ko'rikdan o'tadi. Uning tibbiy kartasi har doim tartibli va unda barcha tekshiruvlar, tashxislar va davolanishlar haqida ma'lumotlar mavjud. Bir kuni uning yuragida kichik muammo aniqlandi. Shifokor uning kartasini ko'rib, avvalgi tekshiruvlar bilan solishtirib, tezda to'g'ri xulosa chiqarib, tegishli davolanishni tayinladi. Gulchehra aya shoshilinch yordamga yoki murakkab muolajalarga muhtoj bo'lmadi, chunki muammo o'z vaqtida aniqlangan edi. Sog'lom turmush tarziga rioya qiladiganlar va o'z salomatligiga jiddiy yondashadiganlar, sog'lom turmush tarzi, to'g'ri ovqatlanish, jismoniy faollik, yomon odatlardan voz kechish, bular barcha yoshdagi insonlar uchun, xususan yoshi katta kishilar uchun kasalliklarning oldini olishning eng yaxshi usulidir. O'z salomatligiga mas'uliyat bilan yondashgan insonlar kamdan kam jiddiy tibbiy muammolarga duch kelishadi. Masalan, 75 yoshli sport faxriysi Ergash amaki har kuni ertalab yugurish bilan shug'ullanadi. To'g'ri ovqatlanadi va yomon odatlardan uzoqda. U yoshiga nisbatan juda tetik va sog'lom. U shifoxonaga faqat profilaktik ko'riklar uchun boradi va hech qanday jiddiy muammo uni bezovta qilmaydi. Uning misoli sog'lom turmush tarzining yoshi ulug' kishilar uchun naqadar muhim ekanligini yaqqol ko'rsatib turibdi. Ikkinchi asosiy qism: qoidalardan istisnolar, to'siqlar va nozik jihatlar. Har qanday qoidaning o'z istisnolari bo'lganidek, tibbiy xizmat ko'rsatishda ham shunday holatlar mavjud. Shuni bilishimiz kerakki, har qanday yoshdagi fuqaroga, shu jumladan 60 yoshdan oshganlarga ham ayrim turdagi tibbiy xizmatlar kafolatlangan va ular rad etilmaydi. Shoshilinch tibbiy yordam bu eng muhim istisno.
hayot uchun xavf tug'diradigan har qanday holatda infarkt, insult, jiddiy jarohatlar, o'tkir og'riqlar va boshqalar tez tibbiy yordam chaqirish va uni olish huquqi har bir fuqaro uchun yoshidan qat'iy nazar qonun bilan kafolatlangan. Bu yerda yosh hech qanday rol o'ynamaydi. Tez yordam xizmati kelishi, birinchi yordam ko'rsatishi va zarurat bo'lsa eng yaqin shifoxonaga olib borishi shart. Shifoxonada esa shoshilinch yordam bo'limida zudlik bilan kerakli muolajalar va diagnostika amalga oshiriladi. Hech kim yoshingiz katta deb og'riq qoldiruvchi ukol qilmaslikka yoki boshqa shoshilinch yordamni ko'rsatmaslikka haqli emas. Bu mutlaq qo'ydi. 2. Ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarga imtiyozlar. Urush faxriylari, mehnat faxriylari, nogironligi bo'lgan shaxslar, yolg'iz keksalar va boshqa alohida toifadagi fuqarolar uchun davlat tomonidan qo'shimcha imtiyozlar va dasturlar belgilangan. Bularga dori darmonlarni imtiyozli asosida olish, sanatoriy kurortlarda davolanish, bepul tibbiy ko'riklar va ba'zi turdagi jarrohlik amaliyotlarini bepul amalga oshirish kabi imkoniyatlar kiradi. Bu imtiyozlar amaldagi qonunchilik bilan kafolatlangan va ulardan foydalanish uchun tegishli hujjatlarga ega bo'lish kifoya. O'tu, yugori prioritetli kasalliklar, ba'zi kasalliklar, masalan, onkologik kasalliklar, saraton, sil kasalligi, ruhiy kasalliklar va ayrim yuqumli kasalliklar davlat nazorati ostida bo'lib, ularni davolashda yosh mezonlari amalda qo'llanilmaydi. Ushbu kasalliklarga chalingan har qanday yoshdagi bemorga, jumladan yosh kattalarga ham eng yangi davolash usullari va dori darmonlar bilan ta'minlashga harakat qilinadi. Endi esa e'tibor berish kerak bo'lgan to'siqlar va nozik jihatlar haqida gaplashamiz. 1. Ma'lumot etishmasligi va noto'g'ri talqinlar. Ko'pchilik maxfiy buyruq yoki yoshi kattalarni davolamaydigan qo'yda degan gap so'zlarga duch kelganda, ularning aksariyati aslida rasmiy hujjatlar emas, balki shifoxonalarning ichki moliyaviy cheklovlari, mutaxassislar etishmasligi yoki shunchaki mish-mishlar natijasidir. Ba'zida shifokorlar o'zlarining shaxsiy yuklamasi yoki resurslarining cheklanganligini bahona qilib, bemorga o'z xizmatini ko'rsatmaslikka urinishi mumkin. Aslida yoshga qarab davolashni rad etish degan qonuniy asos yo'q. Bunday rad javoblari aksariyat hollarda tibbiyot xodimining malakasi, tajribasi yoki insoniyligi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. 2. Profilaktika va birlamchi tibbiy sanitariya yordamining ahamiyati. Tizimdagi o'zgarishlar shuni ko'rsatmoqdaki, kasallikni davolashdan ko'ra uning oldini olishga va birlamchi tibbiy sanitariya yordamiga ko'proq e'tibor qaratilmoqda. Agar siz kasallikni boshlang'ich bosqichda aniqlasangiz va oilaviy shifokoringiz bilan muntazam aloqada bo'lsangiz, jiddiy asoratlarning oldini olish mumkin. Ba'zi murakkab operatsiyalarni esa davlat xizmati doirasida emas, balki pullik tibbiyot muassasalarida amalga oshirish taklif qilinishi mumkin. Bu esa ba'zi fuqarolarni xavotiriga soladi. Bu yerda farqni tushunish muhim. Shoshilinch yordam va hayotiy zaruriy davolash bepul bo'ladi, ammo qator rejali. Estetik yoki qo'shimcha xizmatlar pullik bo'lishi mumkin. Geografik omillar va resurslar taqsimoti. Qishloq joylarda yoki chekka hududlarda tibbiy xizmatlarning sifati va mavjudligi shaharlardagidan farq qilishi mumkin. Mutaxassis shifokorlar, zamonaviy uskunalar va dori darmonlarning yetishmasligi muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Bu esa yosh katta fuqarolar uchun shaharga borish, uzoq yo'l bosib tibbiy yordam olishni qiyinlashtiradi. Bu holat yoshing katta, senda davo yo'q kabi gaplarning paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. 4. Bemorning o'zini o'zi davolashi. Ba'zi yoshi katta insonlar shifokorga borishdan ko'ra qo'shnilardan yoki internetdan olgan maslahatlariga qarab o'zlarini davolashga urinishadi. Bu esa kasallikning yanada og'irlashishiga va keyinchalik davolashning murakkablashishiga olib keladi. Qachonki kasallik og'irlashib ketgandan keyin shifoxonaga murojaat qilinsa, shifokorlar uchun uni davolash qiyinlashadi va natijalar ham past bo'lishi mumkin. Bu holat ham ba'zan yoshingiz katta, endi iloj yo'q kabi noto'g'ri xulosalarga olib keladi. Amaliy maslahatlar: siz nima qilishingiz kerak? Agar siz 60 yoshdan oshgan bo'lsangiz yoki oilangizda yoshi ulug' kishilar bo'lsa, ularning tibbiy xizmatlardan samarali foydalanishlari uchun quyidagi amaliy qadamlarni bajaring. 1. Huquqlaringizni biling va o'rganing. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining rasmiy veb-saytiga kiring. U yerda fuqarolarning tibbiyot sohasidagi huquqlari bo'limini toping. Bepul tibbiy xizmatlar ro'yxatini imtiyozli toifadagi fuqarolar uchun belgilangan kafolatlarni diqqat bilan o'rganing.
Fuqarolar sog'lig'ini saqlash to'g'risidagi qonunni o'qing. Bu qonun sizning asosiy huquqlaringizni belgilab beradi. Har bir hududda, har bir shifoxonada fuqarolar murojaatlari bilan ishlaydigan bo'limlar mavjud. U yerga borib, savollaringizga javob olishingiz mumkin. Imkon qadar tibbiy sug'urta tizimi joriy etilayotgan hududlarda tibbiy sug'urta polisiga ega bo'lishni ko'rib chiqing. Bu sizning qo'shimcha kafolatingiz bo'lishi mumkin. 2. Tibbiy hujjatlaringizni tartibli saqlang. Barcha tibbiy kartalaringizni, ambulator kartalarini, tekshiruv natijalarini, UZI, rentgen, MRT tahlillar, tashxis xulosalarini, shifokorlar yozib bergan retseptlarni bitta papkada to'plang. Har bir yangi tekshiruv yoki qabuldan so'ng shifokordan uning xulosasini va keyingi tavsiyalarini yozma ravishda olishni talab qiling va uni papkaga qo'shing. Elektron tibbiy karta tizimlari joriy etilayotgan bo'lsa, shifokoringizdan sizning ma'lumotlaringiz ushbu tizimga to'g'ri kiritilayotganiga ishonch hosil qiling. Hech qachon o'zingizni beparvo qoldirmang. Agar sizga biron bir muolaja yoki tekshiruv rad etilsa, rad etishning aniq sababini so'rang. Bu yozma ravishda shifokor imzosi va muhr bilan berilishi kerak. Agar shifokor sizga ma'lum bir davolanish usuli yoshingiz tufayli to'g'ri kelmasligini aytsa, uning o'rniga qanday muqobil usullar borligini, ularning afzalliklari va kamchiliklarini so'rang. O'zingizni yomon his qilsangiz, uyalmasdan shifokorga murojaat qiling. Bu sizning asosiy tayanch nuqtangiz. 4. Ikkinchi fikrni oling. Agar sizga qo'yilgan tashxis yoki tavsiya etilgan davolanish usuli haqida shubhangiz bo'lsa yoki davolanish rad etilsa, boshqa mutaxassisdan, boshqa shifoxona yoki klinikadan ikkinchi fikrni so'rang. Ba'zan turli shifokorlar turli xulosalarga kelishi mumkin. Bu sizga to'g'ri qaror qabul qilishga yordam beradi. 5. Shikoyat qilishdan qo'rqmang. Agar sizga asossiz rad javobi berilsa yoki qo'pol munosabatda bo'lishsa, bu holatni hujjatlashtiring. Sana, shifokorning ismi, nima deyilgani. Birinchi navbatda tibbiyot muassasasining bosh shifokorga yozma shikoyat bilan murojaat qiling. Shikoyatingizda vaziyatni aniq bayon qiling, iloji bo'lsa guvohlar borligini ko'rsating. Shikoyat nusxasini o'zingizda saqlang. Agar bosh shifokor muammoni hal qilmasa, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining ishonch telefoniga, ularning veb saytida raqamlari bor. Qo'ng'iroq qiling yoki vazirlikning rasmiy veb sayti orqali elektron murojaat qoldiring. Shu bilan birga, har bir viloyatda fuqarolik jamiyati institutlari, Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili, ombudsman singari tashkilotlarga ham murojaat qilishingiz mumkin. Ular fuqarolarning huquqlarini himoya qilishga yordam beradi. Agar zarur bo'lsa, yuridik yordam olishdan tortinmang. Advokatga murojaat qilish sizning huquqlaringizni himoya qilishda muhim qadam bo'lishi mumkin. 6. Profilaktik choralar va sog'lom turmush tarzi. Bu eng muhim qadam. Muntazam jismoniy faollikni saqlang, yurish, gimnastika. To'g'ri ovqatlaning, yog'li, tuzli va shirin ovqatlarni kamaytiring. Ko'proq meva va sabzavot iste'mol qiling. Yomon odatlardan chekish, spirtli ichimliklar butunlay voz keching. Har yili profilaktik tibbiy ko'riklardan o'ting. Bu kasalliklarni dastlabki bosqichlarda aniqlashga yordam beradi. Surunkali kasalliklar, qandli diabet, gipertoniya bo'lsa, shifokor tavsiyalariga qat'iy rioya qiling. Dori-darmonlarni o'z vaqtida qabul qiling. Bu asoratlarning oldini oladi. Xulosa va yakuniy chorlov, aziz do'stlar. Bugun men sizga 60 yoshdan keyin davolashmaydi degan shov-shuvlarning asl mohiyatini tushuntirishga harakat qildim. Siz bilishingiz kerakki, yoshga qarab davolanishdan bosh tortishni talab qiluvchi hech qanday rasmiy maxfiy buyruq mavjud emas. Ammo tibbiyot tizimidagi ba'zi o'zgarishlar, resurslar cheklovlari va eng muhimi, fuqarolarning o'z huquqlarini bilmasligi va tibbiy madaniyatining yetarli emasligi tufayli muammolar yuzaga kelishi mumkin. Shuni unutmang, sizning sog'lig'ingiz sizning qo'lingizda. Faol bo'ling, huquqlaringizni biling, shifokorlar bilan muloqot qiling va profilaktik choralarga rioya qiling. Agar siz o'z huquqlaringizni bilsangiz va ularni himoya qilishga tayyor bo'lsangiz, hech kim sizni tibbiy yordamdan mahrum qila olmaydi. Bu video siz uchun foydali bo'lganiga umid qilaman. Agar sizda bu mavzu bo'yicha savollar yoki o'z shaxsiy tajribangiz bo'lsa, ularni izohlarda yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda muhim. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Chunki hali ko'plab muhim va foydali ma'lumotlarni ulashishda davom etamiz. O'zingizga va yaqinlaringizga g'amxo'rlik qiling. Sog' bo'ling.